Dollar, 200 dollar tushib qolsa, achishmaydimi? Man o'shani aytyapmanda. 200 dollar emas, 200 000 so'm yo'qotib qo'y. Pul deydilar buni, jo'ra. Qani? Ey, bunga borganda bergim kelmay bayram U ham bo'ladi. mayli, u ham mayli, gapni eshit, u ham mayli. Kecha manga o'sha anaqa Bagaratimi, kim u, Bagati ulanyapti, Bagati ulanyapti, nima deydi, gapni eshit. Bunday edi, bunday edi, so'kishib qolamiz. Ey deyapti, man san deyapti, O'zbekistonga borib наказать qilaman deyapti manga aytyapti. Man aytyapman, O'zbekistonga kelsang deyapman, mani oldimga deyapman. Faqat qon ichasan deyapman. Yilg'in bilan uramanda. Keyin nima deydi? Bo'ldi deyapman, gapingga deyapman, давай deyapman. Kelib javob ber gapingga deyapman, nima deydi? Bo'ldi deydi, туда обратно biletimni olib ber, boraman deydi. Kecha 8000 dollar topgan odam 300 dollar biletga расход qilgisi kelmadi. Xuyet.